Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Ertaga to'yim. Zo'r-ku. Baxtli bo'ling. Kelasanmi? Ha, albatta boraman. Nega xafasiz? Axir seni sevaman-ku. Qanaqa qilib tashlab ketaman? Men sizni faqat aka o'rnida ko'rganman. Yuragiga shifo bilan kelib, asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar, asta-asta qadam bosar, qutlug'. Mana to'y ham o'tdi. Yigit qizni rosa kutdi. Qiz esa kelmadi. Kunlar o'tgandan so'ng qizni o'lgani haqida xabar keldi. Yigitga qizning nomidan so'nggi xat keldi. Men sizni sevaman. Kechiring. Sizga bu gapni ayta olmadim. Siz meni farishtam derdingiz. Mana. Endi farishta bo'ldim. Endi bir umr oldingizda bo'laman. Yo'q. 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 Yo'q.